Mana Arsqa mana 4-chi partiya dayin tur. 4-chi part 1 2 3 4 5 6 7 7 avtobus qazi 10 ga to'ldirib yuboramiz. Arsqa mana 4-chi partiya dayin tur uzi. Mana Ars qalasining hokimiyatining oldiga keldik. Qazir odamlar tushirib yotirib. Hokimlikdagi odamlar aytib atir. Par rayonim tushsin deydi. Par rayonim afat sasinlar deb atir. Turatin yerlerini. Tibasning avtobuslari keldi. 11 avtobus keldi. Qalganlari ortda.